Assalomu alaykum, beg'uborlik egalari bo'lgan ertaklarni yaxshi ko'ruvchi aziz do'stlarim, omonmisiz? Siz uchun berilgan yana bir kuningiz yaxshi o'tdimi? Agar shunday bo'lsa, men shodman. Bolalar, qaranglar, sal avval atrofimizni bobo quyosh o'zining mehrli nurlari bilan yoritib turgan edi. Endi bo'lsa, hech qancha vaqt o'tmay bobo quyosh o'rnini oy momo egalladi. Bolajonlar, siz qorong'ulikdan qo'rqmaysizmi? Nafaqat qorong'ulik, yana nimalardir sizga qo'rqinchli tuyulmaydimi? Agar sizda shunday odat bo'lsa, unda uni yo'qotganingiz ma'qul. Sababi, qo'rquv faqat vahimaga tushgan bolalarni yengadi. Jasurlardan esa qochadi. Bilasizmi? Men hozir aynan shu haqidagi ertakni aytib beraman. Siz uni diqqat bilan eshiting. Keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim-qadim zamonda emas, o'zimizni zamonda Tohir degan bola bo'lgan ekan. Lekin do'stlari Tohirni Tohir qo'rqoq deb atashar ekan. Qo'ygan laqablari bilan masxara qilishar ekan. Bunga uning o'sha kuni tunda qilgan harakati sabab bo'lgan. U opasi lolasiz tunda tashqariga ham chiqa olmaydigan Tohir bir kuni o'zi oshxonaga suv ichgani chiqishga majbur bo'libdi. Chunki o'sha kuni Lola opasi buvisinikiga ketgan ekan. Tunning yarmida haddan tashqari chanqoq bilan oshxonaga ketayotgan Tohirning izidan kimdir yura boshlabdi. Qo'rqapsi to'xtab, qimir etmay tursa, o'sha kishi ham to'xtabdi. Ovozini ham chiqarmay Tohirni kuzatibdi. Qo'rqib ketganidan ovozi ham chiqmay qolgan Tohirni chanqoq ham tark etibdi. Endi amallab uyga kirib olsa bo'lgani. Lekin uydan ko'ra oshxonaning eshigi Tohir turgan joyga ancha yaqin ekan. Diqqatini bir joyga jamlab, oshxona eshigini mo'ljalga olgan Tohir tez yugurishga tushibdi. To'r qadam ham tashlamay yoniga ko'z tashlasa, o'sha odam ham yugurmoqchi. Qanday dahshat! Endi Tohirni baqirish u yoqda tursin, hatto pichirlashiga ham majoli qolmabdi. Oyijon, dadajon, menga yordam beringlar. Ichida takrorlayotgan gaplari shu bo'libdi. Oyoqlaridan majoli ketib, yerga o'tirib qolibdi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, orqasidan kuzatayotgan kishi ham o'tirib olibdi. Voy, deb o'rnidan turib ketibdi Tohir. Boyagi odam ham turib olibdi. Meni mazoq qilyapti. Birinchi bo'lib gapirishimni istayapti shekilli, deb o'ylabdi Tohir. Endi uni qo'rquv biroz tark etgan. O'rniga kimdir men bilan hazillashyapti degan taskin paydo bo'lgandi. Balki u odamga meni yordamim kerakdir. Suhbatlashib ko'rsammikin, deb o'ylay boshlabdi bolakay. Xoliga, siz nega bizning holimizda yuribsiz? Asta gap boshlabdi Tohir. Xaligi odam indamabdi. Orada paydo bo'lgan sukunat Tohirni yuragini yorib yuboray debdi. Javob o'rniga narigi tarafdan xansirash eshitilibdi. Tamom, o'ylabdi Tohir. Endi menga tashlanadi, meni uradi. Oyijon! Tohirning ovozidan butun mahalla uyg'onibdi. Yuragi yorilayotgan oyisi, uning izidan dadasi Tohirning yonida zumda paydo bo'lishibdi. Nima uchun baqirganligini so'rash bilan ovora bo'lishganda, qo'shnilar ham birin-ketin ularning hovlisiga kirib kelishibdi. Bo'lgan voqeani aytib bergan Tohirning ustidan hamma baravariga kulibdi. Chunki u o'z soyasidan qo'rqqan ekan. Tunda bo'lgan voqea butun mahallaga tarqalibdi. Shundan buyon hamma bolalar uni Tohir qo'rqoq deb ataydigan bo'lishgan ekan. Bolalar, aslida Tohir qo'rqoq emas. Faqat qorong'ulikdan cho'chiydi xolos. U o'zini shunday ekanligini bolalarga qanday isbotlashni ham bilolmayapti. Ha, aytgancha, yaqinda dadasi uni sport to'garagiga olib bordi. Endi u sportchi bo'ladi. Sportchilar esa hech narsadan qo'rqishmaydi. Hatto qorong'ulikdan ham.
hali sportchi bo'lib olsin. Uni qo'rqoq deb ataganlarga sportda yaxshi natijalarga erishib, mahallada do'stlarini orasida Tohir Botir ekanligini ko'rsatib qo'yadi. Ana ko'rdingizmi? Har qanday qo'rquvni yengish, uni yo'qqa chiqarish mumkin ekan. O'zi aslida qo'rquv yo'q narsa. U faqat bizda, bizni xayolimiz, tasavvurlarimizdagina paydo bo'ladi. Uni yengish, unga qarshi tura olish ham o'zimizni qo'limizda. Agar sizda ham shunday holatlar bo'lib tursa, uni tezda yengishga harakat qiling. Axir aytishadi-ku, ko'z qo'rqoq, qo'l botir deb. Kichkintoy do'stlarim, hozircha sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi safar mo'jizalarga boy ertaklar olamida uchrashguncha omon bo'ling. Tuningiz tinch, tongingiz esa quvnoq bo'lsin.